assalomu alaykum akdoshlar akalar ukalar opalar singillar xo'p biz bugun bir bu foydali video qilishga qaror qildik foydali videomizni mavzusi shuki hozirgi kecha kunduzda mana havo juda yam sovib ketdi minus 12, 15, 20 o'n besh Bu даже ho'p bu pogodada ertalabdan moshinani qanaqa yoqish qanaqa правильно o'toldirish uni hozir chunki ko'pchilikda mana akkumulyator bo'lib qolgan provoda qidirib yurgan sarsongarchilik чтобы mana shu narsalarga nima bo'lmaslik uchun ho'p bizar nima qilamiz ertalab turdik xudo xohlasa moshinaga keldik moshinani ochdik o'tirdik moshinamizni to'ldirmoqchimiz uning uchun biz birinchi qiladigan ishimiz замокni birinchi положениya ochamiz замокni birinchi положенияga ochganda sizda mana tablo yonadi xudo xohlasa tablo yonganda mana shu nimada uch besh uh, sekund kutamiz uch besh sekund kutganda mana bizni chap qo'limizda mana uh, ruchkamiz bor ruchkamiz margatь qilsa bo'ladigan bir anaqamiz bor o'sha margat qiladigan nima bizga дальний svetni qo'shadi o'sha дальнiй svetni qo'shib turib besh sekund ushlab turamiz bir ikki uch to'rt besh и biza qo'yib yuordik o'chirdik bu bizga nima uchun kerak bu bizga uh, mana shu akkumulyatorimizni uyg'otib olish uchun kerak uh, ho'p akkumulyatorni miz mana shunaqa uyg'otib oldik undan keyin zaмokni yopamizda xudo xolasa, mashina avtomatda bo'lsa замокni ochamiz moshinamizni o'toldiramiz inshaalloh biz akkumulyator uyg'otib oldik akkumulyatorimiz inshaalloh mashinamizni yoqib beradi Xo'p, agar bizda mexanika bo'ladigan bo'lsa mexanikamizda ham xuddi shu ishlarni qilamiz faqat замокni o'chirib yana qaytadan o'sha motorni o'toldirishdan oldin biz qiladigan ishimiz цепленияni ezib turib qilamiz shu ishni yani цепления ezib turib qilsak inshaalloh bu uh, bizga ancha yordam beradi dvigatelimizni o'ta olishiga essz ancha yordam beradi inshaalloh va avtomobilimizni shunaqa qilib yoqib olamiz ho'p uh, bu narsa sizga foydasi tegadi degan umiddaman ho'p uh, moshinada ro'lda yuradigan akalar ukalar opalar singillarga ham jo'natib qo'ying kimgadir foydamiz tegsa xursandmiz o'zingizni ehtiyot qiling yo'llarda ehtiyot bo'linglar